Assalamualaikum, hurmatli Target xususiy maktabi o'quvchilari. Mana bugun bizni birinchi qaldirg'ochlarimiz Target xususiy maktabi o'quvchilarini taqdirlash marosimi. Bugungi marosimimizni ochib berish maqsadida sahnamizga Target brend asoschisi Jalilov Bekzod Muradovichni taklif etamiz. Assalomu alaykum, aziz o'quvchilar, xush kelibsizlar. Mana bugun juda ham intiqib kutgan kunimiz. İlk qaldirg'ochlarimizni taqdirlash marosimi ekan. İlk qaldirg'ochlarimizga, demak, yuridik kuchga ega bo'lgan attestat bilan taqdirlash marosimimiz. Demak, bugungi tadbirimiz sizlar uchun bir hayotga ilk qadam, katta bir qadam tashlashni boshladilaring. İnşallah bugünkü olaydigan hujjat bilan sizler gelecekke qadam, yani en kerakli bo'lgan biznesingizda juda ham muhim rol o'ynaydigan universitetga kirish uchun birinchi qadam boshlanadi. Demek, barchalaringizni en zor universitetlarga kirishni niyat qilib qolamiz. Demek, birma-bir ism familiyalarni o'qiyman va taqdirlashni boshlaymiz. Sarvar Arapov, Nurfiyo Ashurov, Peterasov, İçin Oçkursov, Abdusayid Ashuraliyev, Bilal Karimov, Biloliddin Mahmadqulov, Sputkitun, Bilal Karimov, Biloliddin Mahmadqulov, Saidbek O'rozov, Saidbek O'rozov, Sobirjon Oripov, Shohmat Shotursunov, Sayfiddin Ulashev, Shahzod Abdullayev, Lazida Abdusalomova, Samandar Abdugafforov, Samandar, Munisa Bahodirova, Muhammad Bobaxonov, tabriklar, Thank you.
Shohjahon. Shohjahon Jo'ra. Jamshid. Umar Mo'minov. Kamrul Abdullahadov. Jahongir Hasanov, Kamrul Abdullahadov. Sabina Erkinova, Amirxon Karimov, Egamberdi Mirzajonov. Davrik. Jasurbek Qudratov. Davrik. Umid Xo'ja Toshpo'latov. Hani tabrik ediyorum. Abdulaziz Baratov. Abdulloh Davronxo'jayev. Bilal Ergashev. Ana to'g'ri. Xurshid Ergashev. Abduqodir Majidxo'jayev. Abdulloh Rahmiddinov. Tabriklayman. Quddusbek Yo'ldosh. Endi azizlar, maktabimizda bitta kumush medal bor. Ana endi butun 11 yil davomida yaxshi baholarga o'qigan bir tengdoshlar kumush medal bilan taqdirlandi. Kumush medal sohibi Bunyod Hasanov.
medalni ko'rsatib qo'yaymi? Mana medal, kumush medali. Endi medalni o'zim taqib qo'yaman. Молодец. Demek birbirlaringga tabriklar jarayoniga keldik. Ana endi kim chiqib birma-bir eng bir shirin so'zlar, shirin tilaklarni tengdoshlaringizga tilaymiz. Kimdan boshlaymiz? Assalomu alaykum hammaga. Hostor so'z kelmayapti birinchidan. Keyin bu o'tirga hamma azgina bo'lsa ham tanish, azgina bo'lsa ham xotiralar qolgan. Nima desa bo'ladi endi? Davolayman. So'z kelmayapti birinchidan. Hammalarga o'xshaydi, omad tilayman. Oramizda ayol topshiradiganlar bo'lsa ertangdan ularga omad tilayman. Imtihonlarni a'lo baholarga topshirib, ota-onasini rozi qiladigan darajadagi umr berib, Xudo xolisa hayot yaxshi qilishni, yaxshi narsalar o'z tilagan niyatlariga yetishi xolis sir xolis so'rayman. Va hammaga rahmat. Azgina bo'lsa ham zo'r shirin xotiralar uchun o'zim o'rtoqlarimga, bolalarga, guruhga va rahmat hammaga, bestaga ayniqsa. Rahmat. Yo, oxirda gap. Assalomu alaykum. Mening tengdoshlarimga birinchi niyatim hech qachon harakatdan to'xtamang deyman. Kelajakda eng buyuk shaxs bo'lib yetishingizga niyat bildiraman. Ota-onangizga faxri bo'lishingizga niyat qilaman. Assalomu alaykum alom marhamatlarga. Bugun mana katta hayotga qadam bosdik. Bugundan boshlab o'zimizni abituriyentimiz deb hisoblasagan bo'ladi. Inshaalloh hammamiz omadimizni bersa, mana yaqinda imtihon topshirib kelganlarni baholari inshaalloh zo'r chiqadi. Avvalambor bestagiga, keyin o'zimiz ustozimiz Zokir akaga rahmat katta. Sakkiz oydan beri birga o'qiyotgan guruhdoshlarimga bunaqa nima desam bo'ladi. Hech qachon hayajon bosmagan, endi bosyapti. Bunaqa hozirgi daqiqa hayajon hech qachon bo'lmagan. Chunki hozir xuddi universitetni bitirayotgandek his qilyapman o'zim, ha? Inshaalloh hali qilgan niyatlaringizga yetinglar. Ota-onalarning baxtiga, ota-onalar xohlagan inson bo'lib erishishga bundan keyin ham qattiq harakat qilasizlar degan umiddaman. Omad. Assalomu alaykum hurmatli tengdoshlar. Bugun bitiruv kechamiz yig'ilib turibmiz aka. Avvalo asosimiz Behzod aka Jalilovga katta rahmat va barcha o'qituvchilarga, shu qatori o'qituvchim Sheral akaga. Inshaalloh hammamiz kelajakda katta inson bo'lib yo'limizni topib ketishimizga ishonaman. Va Allohdan so'rab qolaman. Assalomu alaykum aziz tengdoshlar, aziz o'quvchilar. Nizar Jalilov. Hammasi uchun, hamma zo'r xotiralar uchun hammangizga mingdan ming tashakkur bildiraman. Bilamiz, targ'ibda yaxshi, yomon, zo'r, esda qolarli xotiralarimiz bor, ortoqlarga chiqib, birga do'stlarimiz bilan yaxshi do'stlar ortidagi yo'lga kelib, tarbiyamizni yanada kuchaytirdik. O'zimizdagi kamchiliklarni to'ldirishga ko'p bora harakat qildik va buni amalga oshirib kelmoqdamiz.
Umid qilaman ki, kelajakdagi bu do'stlik rishtalarimiz abadiy bo'ladi va farzandlarimiz ham bir-birlari bilan do'stona munosabatlarda bo'lib, biznesda ham, hayotda ham har doim bir-birimiz bilan yaxshi munosabatda bo'lamiz degan umiddamiz. Va hammangizga shu xotiralarni berganingiz uchun, hayotimdagi bir yaxshi o'rinlarda bo'lganingiz uchun tashakkur bildiraman. Asosan Bekzod Jalilov, o'zimizning muallimimiz bo'lgan Po'lat muallim, Zoir muallim hammasiga mingdan-ming tashakkur bildiraman. First of all, I'm gonna say thanks for everyone. Thanks for our director, Bekzod Jalilov, and for my teachers, all teachers. And guys, I'm gonna wish you happiness in the future, and I'm gonna like for study and work in the future. And I wish that you will get into university in the future and abroad, and finally there you are, guys. Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Hozir bitirayotgan hamma 11-chi sinflarga yaxshi o'qishlarini muvaffaqiyat, kelasi hayotlarida omad tilab qolaman. Mana bugun MDIC-ga imtihon topshirib keldi bo'ldi. Imtihonlar natijalari yaxshi chiqib, hamma universitetga kirishini va kim Amerikada o'qishni xohlagan bo'lsa, Amerikaga o'qishga kirishini va elga, ummatga foydasi tegadigan Bekzod akani, o'qituvchilarini, ota-onasini, do'stlarini oldida yuzi yorug' bo'ladigan studentlar bo'lishini tilab qolaman. Hammalaringizga rahmat.